Messi tog'a, Hindistonga xush kelibsiz. Yuring, qo'ltiqdan jinidan qilingan пирожки jo'shaman. Bundan zo'r ovqat yo'q, javob beraman, yeb ko'ring. Shaxsan o'zim kiygan forma. Yo'q, rahmat. Menga Manchester United 2008 Ronaldoniki kerak. Bormi? Yo'q bo'lsa, ha mayli, qo'yavering. Messi, bitta selfi qilib olaylik. Messining qorni och ekan. Junli пирожки dan 5 porsiya. Mikrofonni cho'zib yoqqa enang. Yo, what the fuck hammaga. Qarshingizda futbol qiroli, GOAT kelmagan, shuning uchun Messi turibdi. Qani hamma birgalikda, Hobbit, Hobbit. Hindistonda o'zi futbol o'ynashadimi? Iya, nima deyapsan? Men buni tepchi, Messi bo'lsang o'zingga tep, tep. Yo, oldin mezbon tepadi mana. Shunaqami? Bor olib kel нахуй unda. Iya, брат. Hazil, hazil uka, просто oyog'im qizimaganda, qiziganda ko'rsataman hozir. Qani, qora tappi, hunaringni ko'raylik. Iya, Hobbit jalab. Hozir ko'rsataman. Bunaqa pastda krossda ham ko'rmagansan. Ma. Iya, to'pga yugurib o'yna, ukam. Mana bu knopkani bosing. Konditsioner pult emasmi? Ya, похуй, boshqalar bilmaydi-ku. Ana, ochildi, ko'rdingizmi? Ha, kim bu o'zi? Iya, bu siz, Lyuks kopiya-ku. Kubokni ko'rmayapsizmi qo'lida?